2024 yil 6 may Namangan viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz farzandlarini olib kelishgan. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Opa, klinikamizga dastlab qachon tashrif buyurgansiz? Va nechinchi kelishingiz? 1 martda 2023 yil noyabr oyida kelganmiz. Sudurgi bilan kelganmiz. Bu nechinchi kelishingiz? Noyabrdan beri qancha keldingiz? Nechi marta? 5 martda. Yotib davolanyapsizmi? Birinchi kelganimizda 10 kun yotib, 13 kun yotib ketganmiz. Ukollarini olib, dorilar, o'shalarni ichiryapmiz. Hozir ancha yaxshi. Sudurgilari qoldi. Sudurgisi qoldi. Qachondan beri sudurgi berardi? O'sha sentyabrda boshlangandi. Ha, 2023da boshlangan. Undan oldin bezovta qilmagan. Undan oldin boshqa sog'lig'ida boshqa muammolari ham bormi? Yo'q edi. Yaxshi edi. Sudurgisi o'sha sentyabrda boshlangandan beri boshqa joyda ham davolatib ko'rganmisiz? Ha, o'sha sentyabrda yo'q, Toshkentga olib bordik. Sentyabr, oktyabr, noyabr boshida bu yerga keldik. Noyabrgacha Toshkent yozib bergan dorilarni ichirdik, lekin yana qaytalandi, sudurgi bo'ldi. Keyin YouTube'dan Jalilov doktorni ko'rib, yiqilib keldik. Okeganimizdan keyin 13 kun yotib ketdik. Yo'q, o'shandan beri sudurgisi yo'q, yaxshi, sudurgisi qoldi. Ukollarini oldik. Qanchada takrorlanardi sudurgilari? Oyda bir berardi. Oyda bir berardi. Hozir kamayganmi yoki butkul to'xtadimi? Hozir yo'q, bermayapti. Bermayapti, ha. To'xtadi. Tushunarli. Ichiryapmiz. Qanaqa dorilar ichiryapsiz farzandingizga? Doktorning tabiiy dorilaridan. Doktorning dorilaridan pankreat, epikarat, sog'lom ichak ichiryapmiz. Immunitetlari rosa kuchaydi, ancha baland bo'ldi. Bu ichirayotgan dorilar ichida pankreat dorisi 100% tabiiy immunomodulyator hisoblanadi, immunitetni oshiradi hamda antibiotik ham hisoblanadi. Bu farzandingizning immunitetiga yaxshi ijobiy o'zgarishlar kiritadi. Hamda shamollashlarini kamaytiradi yoki keskin butkul shamollamay qoladi. Shamollashdan butkul yo'qotishi ham mumkin. Rosa foydasi bo'ldi. O'tgan yillari ham ko'p shamollab qolardi. Bir pasda yo'talib o'pkasiga o'tib qolardi. Ko'p banisaga tushib qolardi. Yo'q, mana shu tabiiy dorilarni ichirayotgandan buyon immuniteti ko'tarildi. Shamollamay mana qishdan chiqdik. Sovuq kunlarda ham yaxshi yurdi. Sog'lom ichakda qanaqa ta'sirini sezdingiz farzandingizda? Sog'lom ichak ichlari normada kelyapti. Yaxshi ichlari. Ichkelishlari o'zgardi. Ichkelishlari o'zgardi, yaxshi tarafga o'zgardi. Immunitetlari ko'tarildi. Ishtahalarini ochdi, o'zi ovqatlanadigan bo'ldi ancha. Sudurgidan boshqa yana shikoyatlaring bormidi? Yo'q, sudurgidan boshqa o'sha immunitetimiz pastida ko'p shamollardikdi. Yaxshi bo'ldi sudurgimiz. Aqliy rivojlanishi, aqliy faoliyati yaxshi edi, teng qurlari bilan barobar. Hozir ham yaxshi. Tushunarli opa, farzandingizga sog'lik tilaymiz. Yanada bundanda yaxshi natijalarga erishasiz deb qolamiz biz ham. Albatta barcha sog'-salomat bo'lsin. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimizning haqqiga chiroyli duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Barchaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Rahmat opa, sog' bo'ling.